16 bahorni qarshilaganda o'shanda yuziga tushardi ikki qora zulfi yarashib chiroyli kulishidan qalbda hayajon oshardi o'ziga yarashardi tikilib qarashi gap so'zi ma'noli va odob bilan gapirardi bir kunda necha bora gaplasakda salom berib bayb menda bo'lganda ham kechirimni u so'rardi men uning jilmayishidan jahlimdan tushardim erib rashkim kuchli edi ba'zan urushardim qattiq u ham oldingi qizlarim eslab so'roqqa tutardi undan o'zga qizlar endi qiziq emas edi ortiq ba'zida qo'ng'irog'im tunda uxlamay kutardi arazi yarashardi yuzini olib qochgan edi mehribon edi juda issiq kiyinding deb doim orzu qilardim bir kun kelib ertalab ko'z ochganimda halolim bo'lib uyg'otsin ertalab turing deb qo'yib qo'y meni bir donam edi sarvi qomat tofati jonim yuragimga oromim edi labi shakarim lablari balim qo'y meni bir donam edi sarvi qomat tofati jonim yuragimga oromim edi labi shakarim lablari balim yo'q u aslida unchalik chiroyli emas ekan u ham hamma qizlar kabi oddiy bir